bugungi darsda biz sizlar bilan CSS animations haqida gaplashishni davom ettiramiz va dars davomida animationsga doir bo'lgan yangi xossalarni o'rganib olamiz <Sessizlik> dars rejamizga keladigan bo'lsak u 5 qismdan tashkil topgan bo'ladi va har bir qismda CSS Animationsga doir bo'lgan yangi xossalarni birma bir o'rganib chiqamiz unda kelinglar darsimizni birinchi qismidan boshlaymiz va bu animation direction xossasi xo'sh animation direction nima ekan animation direction bu animatsiya oldinga forwards orqaga backwards yoki almashinib alternate qo'yilishini belgilab berar ekan demak bizani animatsiyamiz har xil yo'nalishda qo'yilishi mumkin ekan bu oldindan orqaga orqadan oldinga yoki de alternate ya'ni o'zgarib qo'yilishini ta'minlashimiz mumkin ekan va bu animation direction hossamizni an, bir necha qiymatlari bor va quyidagi jadvaldan u qiymatlarni birma bir ko'rib chiqishimiz mumkin demak birinchi qiymatimiz bu normal ya'ni animatsiya oldinga qarab qo'yiladi ya'ni bu keyframeda ko'rsatib o'tgan xossalarimizn birinchi ko'rsatganlarimiz birinchi amal qilib va oxirgi ko'rsatganlarimiz oxirida amal qilishini ta'minlaydi ikkinchisi esa reverse ya'ni animatsiya orqaga qarab qo'yiladi ya'ni birinchi bu xossalar amal qilinib keyin bu xossalarga o'zgarar ekan undan keyingisi esa alternate ya'ni animatsiya birinchi oldinga keyin esa orqaga qarab qo'yiladi va bir narsaga e'tibor beringlar bu faqatgina animation iteration count birdan katta bo'lgan holatdagina natijaga ega bo'ladi keyingisi esa alternate reverse, ya'ni animatsiya birinchi orqaga keyin esa oldinga qarab qo'yilar ekan albatta buni hozir biz kod yozib yana yaxshiroq tushunib olamiz buning uchun men bu html kodni ko'chirib olaman bu yerga o'tib joylab va bu qismni o'chirib turaman albatta va saqlasam mana ko'rishingiz mumkin hozir bizda animatsiyaga ega bo'lgan quti matniga ega bo'lgan element yaratildi endi esa bu yerda keyframe ni ko'chirib olib birma bir tushuntirib o'taman keyfr bizar o'tgan darsda o'rganib olgan edik va key framga ko'ra bizani elementimiz boshida left 0, background color red va width 200 yuz pikselga ega bo'lar ekan va animatsiyamiz tugashiga kelib u left 500 piksel background color green va width 400 yuz pikselga ega bo'lar ekan bu yerda bu box elementimizga xossalar ko'rsatib o'tilganini ko'rishimiz mumkin uning width, height, position background color, color va e'tibor beringlar animation name ya'ni bu key frams qoidasiga ko'rsatgan nomimizni bu yerga yozishimiz kerak undan keyin animatsiyamizni davomiyligi va albatta bugun o'tgan va hozir ko'rgan xossamiz bu animation direction yozilgan ekan buni saqlasam mana ko'rishingiz mumkin hozir animatsiyamiz o'ng tarafdan chap tarafga qarab qo'yilganini ko'rishimiz mumkin agar bu yerga normal yozadigan bo'lsam bu albatta chapdan o'ngga qo'yilishini ko'rishimiz mumkin va keyingi ko'radiganimiz bu alternatedi ya'ni bu chapdan o'ngga va o'ngdan chapga lekin e'tibor beringlar hozir biz kine, Deki, bu effektni ko'rmaymiz chunki bizani animatsiyamiz faqatgina bir marta qo'yilar ekan lekin bu yerda animation iteration count animationout 2 ko'rsatib saqlaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin birinchi chapdan o'ngga va endi ikkinchi animatsiyamizda esa o'ngdan chapga yurganini ko'rishimiz mumkin endi xuddi shuni biz reverse reversni ko'rsatishimiz mumkin ya'ni birinchi o'ngdan chapga yuradi va chapdan o'nga yurishini ko'rishimiz mumkin demak animation directionni tushunib oldik bu animatsiyamizni qanday yo'nalishga ega bo'lishini belgilab berar ekan endi keyingi yani ko'radigan xossamiz bu animation timing function. buni biz transition darsida ham o'tgan edik bu animatsiyamiz tezligi qanday egri chiziqqa ega bo'lishini belgilab beradi va uning yordamida biz animatsiyamizni tezligini ko'rsatib berishimiz ham mumkin ekan bu yerda animation timing functionni qiymatlari va uning tasvifini ko'rib chiqishimiz mumkin agar biza animation timing functionga e is qiymatini ko'rsatadigan bo'lsak animatsiyamiz sekin boshlanib keyin tezlashib va yana sekinlik bilan tugashini ta'minlar ekan agar linear ko'rsatadigan bo'lsak animatsiyamiz ko'rsatilgan vaqt davomida bir xil tezlikka ega bo'ladi ya'ni uning tezligi o'zgarmaydi is in esa animatsiya sekin boshlanishiga sabab bo'ladi is out uni sekin tugashiga sabab bo'lar ekan is in out esa sekin boshlanib va sekin tugashiga sabab bo'lar ekan va oxirgi ko'radiganimiz bu funksiya yordamida ko'rsatiladigan animatsiya hisoblanadi va biza buni transitions darsida ham ko'rib tushunib olgan edik va e'tibor beringlar default ya'ni shundoq ham ega bo'ladigan qiymat bu is qiymati ekan endi buni kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz uning uchun men bu html bu yerdagi html bilan bir xil faqatgina css qismini ko'chirib olaman css qismidan ham faqatgina bizaga bu xossa kerak ya'ni bu xossani kelinglar iteration countni ham o'chirib turib direktionni ham o'chirib endi biz is in out ko'rsia saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin sekin boshlanib tezlashib sekin tugashini ko'rishimiz ham mumkin bu yerda yana biz kerak bo'lsa boshqa qiymatlarni ham ko'rsatib o'tishimiz mumkin masalan bu jadvalga o'tadigan bo'lsak liner ko'rsatishimiz mumkin ya'ni butun vaqt davomida u bir xil tezlikka ega bo'lar ekan undan tashqari tran darsida ham ko'rgan edik biza bu animatsiyamizni egri chizig'ini belgilash uchun funksiya ham ko'rsatishimiz mumkin uning uchun boksga o'tib bu ikonkani bosib bizaga kerakli bo'lgan animatsiya egri chizig'ini chizib olishimiz mumkin mana ko'rishinglar mumkin sekin boshlanib tezlashib ketganini va bu qiymatni ko'chirib olib bu yerga o'tib linani o'rniga joylab saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin boshida boshlanib keyin tezlashib ketayotganini ko'rishimiz ham mumkin demak animation timing funktionni ham tushunib oldik bu animatsiyamizni tezligi qanday egri chiziqqa ega bo'lishini belgilab berar ekan va endi keyingi ko'radigan xossamiz bu animation fill mode bu xossa nima ekan o'zi animatsiya boshlanishidan oldin va tugagandan so'ng elementimiz o'zining oldingi xossalariga ega bo'ladi lekin quyidagi xossa orqali ya'ni animation mode orqali biza bu holatni o'zgartirishimiz mumkin demak biza bundan oldingi misollarda ham ko'rgandik mana o'tib ko'rishimiz mumkin agar animatsiyani ishga tushiradigan bo'lsak mana e'tibor beringlar bu qizil backgroundga ega va bu animatsiyamiz mana borganda yashil ko'rinishga ega bo'ladi lekin u qaytib yana o'zining qizil ko'rinishiga qaytadi lekin biz animation Fill Mode yordamida bu holatni o'zgartirishimiz mumkin va uning bir necha qiymatlari bor demak birinchi qiymati bu non ya'ni animatsiya tugagandan so'ng elementning oldingi xossalariga ta'sir qilmas ekan va bu default shundoq ham ega bo'ladigan qiymat hisoblanadi keyin biz forward qiymatini ko'rsatishimiz mumkin u esa element animatsiyaning oxirgi keyframe intervali tomonidan ko'rsatilgan xossalarga ega bo'ladi bu nima degani mana bu yerda biza key xossalar ko'rsatib o'tdik va agar biz animation Fill Modke, forwards qiymatini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak bu ko'rsatgan xossalarimiza elementimizni oldingi xossalarni ustidan yozib yuborib va elementimiz oxirida bu xossalarga ega bo'lib qolar ekan Backwards esa xuddi shuni teskarisi ya'ni element animatsiyaning birinchi keyframe intervali tomonidan ko'rsatilgan xossalarga ega bo'ladi demak u quyidagi xossalarga ega bo'lib qolar ekan va oxirgisi both ya'ni element animatsiyaning birinchi va oxirgi kiy fremi intervali tomonidan ko'rsatilgan xossalarga ega bo'lar ekan buni endi albatta kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz demak bu yerda bizada kod bor kelinglar bu stil qismini ko'chirib olaman va bu yerga joylayman mana ko'rishinglar mumkin stillar joylashdi endi man birma bir tushuntirib o'taman demak bizada de, boksimiz vit ikki yuz height 200 yuz piksel va undan tashqari background color blue ya'ni boshda u ko'k rangga ega bo'lar ekan kelinglar mana bu yerda boshida animatsiyani o'chirib turib saqlaydigan bo'lsam mana ko'k ranga ega bo'lgan qutimiz paydo bo'ldi lekin biza bu yerda animatsiya yordamida boshida uning rangini qizil rangga o'zgartiramiz vits esa ikki yuz piksel shundoqligicha qoladi va left 0. va animatsiya tugaganda esa left 500 yuz piksel backround colr green e'tibor beringlar endi bu boshqa rang va width 2 barabar oshgan to'rt yuz pikselligini ko'rishimiz mumkin va agar biza animationobos ko'rsatadigan bo'lsak saqlasak mana ko'rishinglar mumkin elementimiz boshida bu qizil rangga ega bo'ldi ko'kni o'rniga va oxirida esa tugagandan so'ng u o'z joyida qolib ya'ni left 500 yuz pikselligini saqlab qoldi va background color grilligini ham saqlab qolganini ko'rishimiz mumkin buni yanada yaxshiroq bo'lishi uchun kelinglar animation Delay berib o'taman va bunga 5 sekund ko'rsatadigan bo'lsam saqlaydigan bo'lsam mana ko'rishinglar mumkin hozirda animatsiyamiz quyidagi ko'rinishga ega ko'rishinglar mumkin background color blue bo'lsa ham hali animatsiyamiz boshlanmagan bo'lsa ham bu background colorimiz ya'ni birinchi intervalimizdagi background color uning ustidan yozib yuborganini ko'rishimiz mumkin buni qayta saqlab yana bir marta ko'rishimiz mumkin mana qizil rangda biza ko'k ko'rsatganimiz bilan chunki bizada ko'rsatilgan agar bizar bu yerda forwards ko'rsatadigan bo'lsak saqlaydigan bo'lsak mana boshda ko'k ozgina vaqtdan so'ng bu animatsiyamiz qo'yiladi va oxirda ko'rishingiz mumkin bu animatsiyamiz oxirgi intervalimizdagi xossalarning qiymatiga ega bo'ldi ya'ni bu 500 yuz piksel left background color green va width tour yuz va agar biz bu yerda animation fill mode backwards ko'rsatib va undan tashqari animation delay 5 sekund ko'rsatadigan bo'lsak saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin animatsiya boshlanmasidan oldin bizning elementimiz 0 nolinchi key intervaldagi xossalarga ega bo'ldi va animatsiyamiz tugagandan so'ng o'zini xossalariga qaytib kelganini ko'rishimiz mumkin demak biza bu animation fil modni ham tushunib oldik endi keyingi ko'radigan xossamiz esa animation play state animation play state nima ekan animatsiya qanday holatda ekanini belgilab beradigan css xossasi hisoblanadi uning ikki qiymati mavjud running ya'ni animatsiya davom etayotgan holat va post ya'ni animatsiya to'xtatib qo'yilgan holat buni endi kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz buning uchun kelinglar bu style qismini ko'chirib olaman chunki html qismi bir xil bundan oldingi misolimiz bilan endi bu yerda o'tib bu yerga joylab endi chiroyliroq ko'rinishga olib kelaman albatta va saqlayman mana ko'rishinglar mumkin animatsiyamiz hozir har doimgidek qo'yilganini lekin agar yana bir marta qo'yadigan bo'lsam va sichqoncha olib boradigan bo'lsam ko'rishinglar mumkin animatsiyamiz to'xtab qoldi lekin sichqonchani bu elementimizni ustidan olib tashlaydigan bo'lsam yana davom etadi olib borsam yana to'xtashini ko'rishimiz mumkin bu qanday amalga oshdi bu yerda biza box hower bo'lgan paytda ya'ni bu elementimizga sichqoncha çı olib borilgan paytda animation play state post ko'rinishiga olib kelganimizni ko'rishimiz mumkin va bu post animatsiyamizni to'xtatib qo'yishiga javobgar hisoblanadi va buni yana bir marta mana qo'yamiz va sichqoncha olib borsam animatsiya to'xtab qolganini ko'rishimiz mumkin buning ikki qiymati bor bu running ya'ni animatsiyamiz qo'yilgan payti va pou to'xtagan payti mana running qilsak hech qanday effektga ega bo'lmaymiz demak buni ham tushunib oldik va endi oxirgi ko'radigan xossamiz bu animation xossasi ekan xo'sh animation qanday xossa ekan animation bu animatsiyaga tegishli bo'lgan xossalar uchun qisqartma ya'ni short hand hisoblanadi demak biza bundan oldin ko'rgan hamma animatsiyaga tegishli bo'lgan xossalarimizni bitta liniya kodda yozishimiz mumkin ekan u qanday ko'rinishga ega bo'ladi bu yerda biz animation xossasini yozamiz va qiymatiga animatsiya nomi duration davomiyligi timing function, delay ya'ni qancha kechikishi, iteration count ya'ni necha marta qaytarilishi fill mode va direction va oxirida esa play state ni ko'rsatib o'tishimiz kerak ekan buni endi kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz demak bu yerda bizda

kommentga olingan va bu kommentga olingan kodni o'rniga biz bitta liniya kod bilan almashtirishimiz mumkin ekan bu qanday amalga oshiriladi Ko'rishingiz mumkin animation name bu yerda box mover 4 sekund esa duration ga javob beradi Linear esa timing function, 2 sekund bu delay ga, iteration count esa undan keyin backwards bu fill mode, alternate albatta bu direction va oxirda hozirgi animatsiyamizni holatini ko'rsatib o'tishimiz kerak ekan endi men bu stillarni ko'chirib olaman bu yerga o'tib albatta almashtirib endi kelinglar birinchi bo'lib bu kodimizni bir nechta liniya yordamida yozilgan holatida ko'ramiz saqladim mana ko'rishingiz mumkin endi animatsiyamiz qo'yildi va bu yerda ko'rsatgan xossalarimizga mos holda u amalga oshdi lekin endi agar biz bu yerdagi kodni kommentga olib uni bitta liniya kod bilan almashtirib saqlaydigan bo'lsak ozgina kutamiz 2 sekunddan so'ng mana ko'rishingiz mumkin hozir animatsiyamiz xuddi shunaqa effektga ega bo'lgan holda amalga oshdi demak biz animatsiyamizni xossalarini bunaqa bir necha liniyadan o'rniga bitta liniya bilan yozib ketishimiz mumkin ekan va bu animation xossasi yordamida amalga oshirilar ekan demak biz animatsiyalarni ham tushunib oldik endi biz o'zimiz xohlagan animatsiyalarni yaratib olish imkoniyatiga egamiz va biz endi CSS Advanced bo'limini tugatib oldik va odatga ko'ra keyingi darsda loyihamizni bu bo'limda olgan bilimlarimizga tayangan holda yanada yaxshilab olamiz